Barcha barchaga assalomu alaykum. Bozorchi bola kanali yana efirda sizlar bilan birga. Bugun biz Farg'ona viloyati Yozyovon tumaniga yetib keldik. Kelganimiz bo'yicha quyonchilik bilan sizlar, quyonchilik biznesi bilan sizlarni tanishtirib o'tmoqchimiz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangizlar, kanalimizga obuna bo'lib va videolarimizga like bosishni va kommentariyamizga izoh qoldirishni unutmanglar. Biz unda videoroligimizni boshlaymiz. Marhamat. Hurmatli obunachilar, mana biz video roligimizni boshladik. Hozir birma-bir quyonchilik haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Quyonlarning zotlari, turlari, O'zbekistonga sharoitiga moslash haqida, narxlari va ko'payishlari haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Hurmatli tashami. Mana biz sizlarni eshitib, sizlar qidirib topib keldik. Bugungi birinchi bo'ladigan savolim aka. Bu ishni qanday boshlagansiz? Nima turtki bo'lgan sizga? Nechta quyon bilan boshlagansiz ishni? Birinchi quyonchilikni boshlashimizdan maqsad birinchi bir o'zimizda bir oddiy quyonlardan boshlab, sekin-sekin etap-etap mana bir zotli quyonlarga o'tdik. Mana ko'rib turasizlar, shu zotli quyonlarda hozirda shu kunlarda boqib kelyapmiz. Yanada rivojlantirishga harakat qilyapmiz. Şular mana ko'ringlar mana quyonlarimiz. Bu quyonlarimiz Burgund quyonlarimiz, nomlari Burgund. Go'sh yo'nalishida ular ham mana hozirgi zamonga urf bo'yilib kelayotgan xardorgir chiroyli bir zotli quyonlardan. Bu quyonlarimiz velikan quyonlarimiz. Bular ham hozirgi kunlarda bir xaridorgir yemoq ichmoqlari o'rnida hamma sharoitlarga ko'nikadigan bir oliy toifali quyonlarimiz. Bularimizga kelsak, bularimiz Flanderlarimiz. Flanderlar chet davlatlardan keltirilgan chet davlat quyonlari o'zimizni quyonlardan ancha farq qiladi. Zoti ham chiroyli zotlardan. Mana hozirgi kunda 7-ta, 8-ta bolalar kelmoqda. Bu quyonimiz mana bu ham Flander hozirgi shu kunlarda bolalashga tayyor. Uzog'i bilan bir 3 kun o'rtasida 3 kun, 4 kundan keyin bolalashga tayyor. Keyingi quyonimiz ham shu Flander. Shular zotiga mansub. Bular ham chet davlatlardan keltirilgan. Zoti oliy toifali. Bunimiz ham mana bugun erta tug'ishga tayyor. Mana bu Burgund quyonlarimiz ko'payish hozir mavsumida mana bolaladi. Hozir mana hozir shu kunlarda 9-ta bola tug'di. Go'sh yo'nalishidagi zotlar bular. Hozirgi shu kunda mana yemog'i ichmog'i oziq-ovqatlari ko'rim. Suv beramiz. Shu mana 30 kunlik bo'lganda Baykoks degan bir aniq sug'orish ishlarimiz bor. Shularni beriladi. 35 kun, 36 kunga o'tganda Pirantel degan dorilarimiz bor. Shularni beriladi qurtga qarshi. Onasini yaxshi boqiladi. Birinchida qo'yilsa 28 kun uzog'i bilan 30 kunga bola tug'adi. Bolalari hozirgi kunda mana yaxshi rivojlanyapti. Shu kunlarda mana chiroyli qilib xonalari issiq xonalarda boqilyapti. Mana haroratimiz mana hozirgi shu kunda mana xonalarimiz harorati 5-10 gradusdan ortiq bo'lmas kerak. Issiq xonalarda boqilish kerak. Agar eshikda qolib ketsa, eshik haroratiga ko'nikib moslashib qoladigan bo'lsa, kasalliklari ortib ketadi. Hozirgi shu kunda mana bolalari mana Baykoks suv ichilyapti. Sug'orish ishlari boshlandi. Vaksinalari qilinyapti. Shularni hozir shu bir etap qilib kelyapmiz. Bu quyonimiz mana velikan quyonlarimiz. Velikan quyonlarimiz mana hozirgi shu kunda mana 5 ta zotli quyonligi munosabati bilan 5 ta
farzand ko'rgan, 5 ta bolalagan. Bu ham xuddi shunda singari ko'rim, arnab ko'rim yeydi. Suvlari, o'tlari joyida. O'tlariga keladigan bo'lsak, beda bilan yer yong'oq poyani aralashtirib, qirqib, iloji boricha maydalab beriladi. Hozir bular tug'ilganiga 28 kunlik bo'ldi. Hali 30 kunlikka yetib borganimiz yo'q. 30 kunlikka yetib borganimizda bularda ham o'sha baykoks degan nimalarimiz bilan vaksinalarini qilib boramiz. Bu quyonimiz terilari kuchliroq, sal nimaroq. Kilolariga keladigan bo'lsak, kilolari 8 kilo, 7 kilogacha bo'ladigan quyonimiz. Ona quyonlarimiz. Hozirgi shu kunda hozir bolalaganligini hisobiga jicha vaznini yo'qotgan, hozir faqat bola boqish bilan harakat ovora bo'lganyapti. Endi bu flanderlarimizga keladigan bo'lsak, bu zotlarimiz chet davlatning quyonlari, bu chet davlatdan mana bizga yetib kelguncha moslashib keldi. Mana bizni hozirgi mana ko'rib turganingizdek, xona haroratlarimizga, o'zimizni tabiatdagi iqlimga moslashib ancha ko'nikib olgan. Hozirgi kunda mana 7 ta bola tuqqan, 7 ta bolasini mana ko'rib turibsizlar, ancha rivojlanib, tetik, rivoji yaxshi. Mana bularda ham mana sug'orish ishlari boshlanib ketgan. Yemaq, ichmaq joyida, bular ham arnab ko'rim, beda, o't shunaqalar bilan shu oziqlanadi. Mana bu quyonimiz ham Flander quyon, bu quyonimiz ham zotli quyonlardan. Hozirgi shu kunda mana homilador, hozir mana 4-chi kuni bolaladi. Biz hozir bundan bir samarali bir bolalarini kutyapmiz. Bu quyonimiz ham kilolari, vazni kilolarini aytadigan bo'lsak, 8 kilo, 9 kilogacha vazn bo'ladi. Bu quyonimiz ham o'sha mana nimada 4 dekabrda urchitishga qo'yganmiz. Xudo xolam nasib qilsa, mana etta indin samarasini kutmoqdamiz. O'tlari, mana suvlari, mana ko'rib turganingizdek, har bir anaqalarimizni, katalarimizni oddiy bir xonalariga suvlar ilingan, o't yem idishlari, o'tlari hammasi oddiy. Mana ko'rib turibsizlar, mana xonalarimiz harorati ham bu iqlimga to'g'ri kelganligi munosabati bilan mana quyonlarimiz xotirjam va o'zini yana yaxshi his qilgan holatda bolalayapti. Mana bu flanderimiz ham tug'ishga tayyorgarlik ko'rayapti. Bu flanderimiz ham mana uzog'i bilan bir 2 kunga qolib qolmay bolalaydi. Bu flanderimiz ham chet davlatniki. Go'sh yo'nalishda desam bo'lmaydi, teri yo'nalishi ham yaxshi yo'nalishda. Vazni hozirgi kunda tug'ish arafasidagi vazni hozirgi kunda 9 kiloyi 200 vazni bor. Shu flanderimiz ham mana dorilari qilingan, vaksinalari qilingan, hamma haroratlari joyida, mana xonalarimiz haroratlari bilan chiroyli bir darajadagi xonada turibdi. Mana yemlari, mana ko'rimlari, mana suvlari, o'tlari hammasi alohida qilingan. Mana bu quyonimiz mana chet davlatning quyonlaridan Flander degani. Flander otasi mana erkak quyonimiz Sames. Quloqlari mana quloqlari hozirgi shu kunda 26 cm quloqlari. Sog'lomligi yaxshi. Shu zotlardan, shu ona quyonlarda shu otasidan urchitishni boshladik. Shukrlarni. Hozirgi kunda shu quyonlarimiz mana chet davlatdan keltirilib, mana shu sharoitimizga, mana O'zbekiston iqlimiga moslashtirildi. Hozirgi kunda shu quyonlar yaratilib kelinmoqda. Farzandlar mana samarasini ko'rib turibsizlar. Shu bolalari shu quyonlarimizdan mana. Lekin mana ko'rib turibsiz, sog'lom, tetik hamda va rivojini ko'rib bormoqdamiz.